Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Biz mana yana bir navbatdagi ishlarimizni sexdan turib tunuka fon tayyor holatlarini va narxlarini aytib o'tamiz. 0,4 qalinlik tunikamizni 52 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Mana ko'rib turganingizdek, juda ham o'ta ideal holatda. Hattoki mana shunaqa salafanda упаковка da boradi. Mana bu yerda aksiyonlari ham bor. Mana ko'rib turganingizdek, ishlar avjida davom etmoqda bizning ishlarimiz. Mana bu yerda shaxmat, потолок, mana bu ham потолок, xudo xohlasa. Bu ishlarimizni hamma yo'q ichida qilib olganmiz. Ularni Qoratepaga chiqib ketadi. Mana shu потолок larimiz 0,4 qalinlik tunikamizni 135 ming so'mdan hamma xarajati ichida olingan. Ko'rib turganingizdek, mana bolalar ish jarayoni ketyapti, xudo xohlasa. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizning raqamlarimizga bog'laninglar. Tunuka foningizni ham заказ laringizni olib kelsangiz tayyorlab beramiz. Va hamma xarajati ichida o'zimiz ham tunuka foningizni xonadonga olib borib qatirib ham beramiz. Biz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha ish faoliyatlarimizni olib bormoqdamiz. Videolarimizga bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bizni qilib yurgan ishlarimizni doimgidek birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Ustag'ani kelib bo'ldi. Rahmat hammaga.